Республика ishchi guruhi a'zolari Navoiy viloyatining bir qator tuman va shaharlarida aholining turmush darajasi va sifatini yaxshilash, kambag'allikni qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash va boshqa masalalarni o'rgandi. Natijalar xalq deputatlari tuman kengashlari sessiyasi muhokamasiga qo'yildi. Ishchi guruh tomonidan Nurota tumanida aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlik sohasini rivojlantirishda erishilgan yutuqlar va tizimda aniqlangan muammolar bartaraf etishga ko'maklashildi. Ular tomonidan tumandagi 32 mahallalarda aholi bilan uchrashib, kasanachilik, parrandachilik va issiqxona faoliyatini tashkil etish bo'yicha amaliy ko'mak berildi. Aniqlangan muammolar tuman kengash sessiyasida muhokama qilindi. Ta'kidlangandek, tumanda ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilgan. Temir daftarga kiritilgan ijtimoiy himoyaga muhtoj insonlar bandligini ta'minlash ham yo'lga qo'yilgan. Muhokamalar jarayonida mana shu tumanda amalga oshirilgan ishlar, temir daftarining yuritilishi, ya'ni o'sha temir daftarga haqiqiy ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarni kiritish, ular bilan ularni doimiy daromad manbayiga ega bo'lish masalalarida ko'rilayotgan chora-tadbirlar ham atroflicha muhokama qilindi. Ajratilayotgan kreditlarni maqsadli foydalanish masalalari, qolaversa aholini tadbirkorlikka jalb qilish, ularda tadbirkorlik hissini uyg'otish, moliyaviy savodxonlik oshirish borasida olib borilayotgan ishlar yuzasidan bir aniq takliflar ham bildirildi. Sessiyada tumandagi 2227 tadbirkorlik subyektlari mehnatga layoqatli aholining 50%dan ortig'ini ish bilan ta'minlab kelayotganligi qayd etildi. Ma'ruzalarda aholini tadbirkorlik sohasiga jalb qilish tizimi samarasi o'laroq joriy yilning yanvar-iyul oylarida 197 kichik biznes subyektlari tashkil qilinib, 225 doimiy ish o'rinlari yaratilganligi qayd etildi. Sessiya ishida tumanda band bo'lmagan aholini, ayniqsa yoshlar, ayollar va kam ta'minlangan oilalarni hunarmandchilikka keng jalb qilish bo'yicha katta tajriba to'planganligiga e'tibor qaratildi. Xususan joriy yilda 3.6 milliard so'mlik 145 hunarmandchilik loyihalari amalga oshirilishi belgilangan. Bugungi kunda tijorat banklari tomonidan hunarmandchilik yo'nalishidagi 120 loyiha uchun 2.9 milliard so'mlik kredit ajratilgan. Ushbu sohada bu yilning o'zida 500 yaqin ish o'rinlari yaratilgan. Sessiya yakunida aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularning bandligini ta'minlash, tadbirkorlik sohasini rivojlantirish bo'yicha kengash qarori qabul qilinib, alohida chora-tadbirlar belgilab olindi.